Assalomu alaykum. Tinchlik mahallasidan Qo'chqorov Navro'zjon bo'laman. Hozirgi kunda sizlarning banklaringizdan uzun band qilgan holda chorvachilik yo'nalishida 50 million so'm kredit ajratishda amaliy yordam so'rayman va unga hozir tushuncha berishingizni so'rayman. Qarang, chorvachilik yo'nalishida bizda 50 milliongacha shu hokim yordamchisi tomonidan 12,5% kreditni imtiyoz davri bilan beriladi. Bu narsa chorvachilik qilish maqsadida sizda o'zingizni oilangizda, ya'ni mollarni boqishga sharoitingiz bor. To'g'ri. Yem, qashaq hamma narsasidan bor. Biz sizga shu hokim yordamchisiga yo'naltirgan maqsadda biz unga tushuncha beramiz, aytamiz, ya'ni sizga amaliy yordam berishda ko'maklashamiz. Shu masalasi yo'q. Buni 1 yildan 2 yilgacha imtiyoz davri bo'ladi. 12,5% olish. Foiz stavkasi 12,5%. Foiz stavkasi 12,5%. Tushunarli.